Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar. Yaxshimisizlar? Hammanglar kayfiyatlar yaxshimi? Qani akam o'zi bormi? Mana bugun yangi obzorimiz, xudo xolasa mashinalarimiz to'ldir, hamma mashinadan bor. Assalomu alaykum. O'zimiz aka-ukalar, sog' salomat, sog'liginglar yaxshimi? Uzoq yaqindagi Rossiyada bir Sankt-Peterburg, nima deydi, hali Yevropani qanaqa Bolgariyami shunaqa joylarda yozayotgan, juda ko'p joylarda. Antarktika Yevropaga kirmaydi. Lekin hali kecha uzumni ham de ana qiluvdik. 3 yil oldi unaqa Andijonda uzumlarda hali O'zbekistonda uzumlarni yemaganimizga degan aka-ukalarga ham addushi salomlarimiz kecha yozgan aka-ukalarga aytyapman. To'g'rimi uka? To'ppa-to'g'ri aka. Uzumlarni ko'rsatuvdik. Uzumlarni ham shunaqa deyishdi. Anchadan beri kelmayotgan aka-ukalarga qo'limiz ko'ksimizda xizmatdamiz. Ota-onalar bo'ladigan bo'lsa, aka-ukalar bo'ladigan bo'lsa, bemalol o'zingizlar kela olmasanglar, jo'nasanglar, shular nomiga aytgan odamlar nomiga qilib bera olamiz. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, uzoq yaqindagi o'zimizni aka-ukalar. Telefon raqamlarini tanishtirib ketaylik. Birinchi 90 525 45 45 93 160 99 99 90 648 0001 91 193 0001 99 273 0001 raqamlariga murojaat qilinadi. 3D xizmatlarimiz bor. Jiguli 06 07 qanaqadir mol qo'ya oladigan bo'lsa bemalol akalar. Undan tashqari nima deydi, manzillarimizni aytadigan bo'lsak, turgan joylarimiz Andijonda akalar O'zbekiston ko'chasi yoki Toshkent stansiyasi deb murojaat qilsanglar yoki 5 ta raqamlarimizga shunday telefon qilsanglar, lokatsiyalar tashab berilyapti. Eski joyimiz yo'q akalar, Pushkin bog'i deb ko'pchilik so'rab yozyapti, so'rab ketyapti ekan. Yana haliginaqa 2 ovora shunaqa gap so'zlar bo'lyapti ekan. Unaqa gap yo'q akalar. Piyospiyani O'zbekiston ko'chani, Piyospiyani Toshkent stansiyasidamiz akalar. Lokatsiyaga Toshkent stansiyasi deb yozsanglar ham chiqaradi akalar. Eski Pushkin bog'da oldi yo'q. U yerda 1 yildan beri savdo qilmayapmiz akalar. Savdo qiladigan joyimiz aniq, tiniq, ravon shunaqa joydamiz akalar. Mashiga Toshkent stansiyasiga kelinadi. Bismillah deb qaysi tomondan tanishtirib beraylik. Xudo xolasa akalar, mana akam bilan bugun ham yomonini qilib beramiz. Bugun vashi yomoni bo'ladi. Bugun vashi portlash. Mashinalar shunaqa barterlarga kelgan mashinalar bor. Yana 30 ta 40 ta mashina oldik. Hozir shunaqa arzon qo'yib beramiz, o'zingizlar ham hayron qolasizlar. Mana birinchi o'rindan boshlayapmizmi aka? Ko'pchilik anchadan beri yozayotgan, ko'rayotgan aka-ukalar haliginaqa o'zingizlar yasayapsizlarmi, o'zingizlar qilyapsizlarmi deydigan darajada yana arzonlashasiz. Akalar boshlaydigan bo'lsa, akajon mana shu yangi olgan bugungi Cobalt'imizdan boshlaymiz. 2014-yil kraskasi toza deb oluvdik. Yurganlari ham mana mashinaning holati, akalar mashina sig'magan ekan, o'rtalarga ham qo'yib yubordik aka. Mana bugun oldik, motorlarigacha yangi qilib qo'yilgan, 499 ming yuribdi. Hadovoy padovoylarida ham ish yo'q. Juda go'zal holatda ekan, kraskasi ham deyarli yo'q. Oqqortagi shamol devor, bo'ronga qaytadi, hol emasmi, holini Toshkent deb turibdi. Chiroyli gaplashaveramiz deydigan. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa, bunisini 8800 dollar qo'yib beryapti. O'zingiz ayting bo'lmasa. Akajonim, buni bunday qilamiz. Egasi buni generalligiga ruxsat bermadi akalar. 6 soatga sotinglar dedi. 6 soatga sotmasanglar bo'lmaydi dedi. Men dedi, safarga chiqib ketyapman dedi. Generallik bera olmayman. Ishtarab kelib qolyapti dedi. Bo'ldi, gap yo'q deb akasining rozilik holatida bu mashinani 6 soatga oldik. 6 soatni yo'q hisobda hisoblaylar. 6 soatni bonus sizlarga. 500 dollar bonusi bor shu mashinani. Nima dedingiz aka? 8800 ga o'tkazib beramiz nomiga. 8000 dollarga hamdi? Nomer, pasport hamma yo'q ichida deyapman. 8000 dollarga hamdi? O'tkazib ham beramiz. 7400 qoladi unda. Mayli. 7400 ga qilib berasizmi? Unda 7400 qoladi unda. Hozir 7400 ga qilib beraman dedingiz-ku. Qilib bera olmay qolibman. Ha. 7400 dollarga hamma yo'q ichida, ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa. Bank transporti ham 500 dollar ham. Nomiga o'tkazish ham. U degani 750 dollar yo'q bo'lib ketadi. 750 dollar mendan aka. Bo'ldi. Akalar 6600 ga tushib ketdi. Endi like patpiskan to'xtatgan nima desanglar deyyorlar. To'xtatish yo'q. Boshidan boshladim akalar. 7400 dollarga hali bermagan, 7800 ga ham berilmagan mashinamizni 7400 dollarga hamma yo'q ichida bo'lib ketdi aka. Rahmat, kam bo'lmang. Kam bo'lmang. To'xtatish yo'q endi akalar. Akalar, mashina juda go'zal holatda akalar. Kuzov o'ta chiroyli, butun holatda ekan. Xudo xolasa, vashi zo'r akalar, 7400 ga 700 dollar rasxoti ham ichida. 2025 dan buni. 2024 ga 25. 33 ming yurgan.
Bunimizni Bir tomchi ham kraskasi yo'q. 12800 dan orqaga qayta hozir kunga bo'ladigan bo'lsa 12800 dollarga 1000 dollar bonus bilan qilib berilyapti. Rahmat, kam bo'lmayapti. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa 1000 dollar. Akalar, shashilyapmiz, faqat kuzatishda davom etasizlar. 33 ming yurgan. Yurganni ham aytib o'taman. 200 ming yurgan 2015-yil ishlab chiqarilgan, kapotida kraskasi bor xolos, ichiga o'tmagan. Kondisioneri ham ishlamasa pul bermaysiz. Ha, bunisini ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa 8800 dollarga qo'yganida ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa bo'ladiganini aytib ketaveramki. Birato'la 1000 dollar olamiz, 7800 ga qilib beramiz. 7,5 ming dollarga bank transporti ham generalni ham ichida qilib beramiz. Unda onaxon kelib qolsa, onasiga Ha, 100 dollar. stop. Onasi kelib qolsa deyilyapti. Ha. Shu mashinaga aka. U degani 7200, 7300 ga tushib ketdi akalar. Bunisi aka 2023 ga 24 43 ming kilometr yurgan, kraskasi top toza. Kecha bunisini 12800 dollarga qo'yganmiz. Bugungi kunga bo'ladigan bo'lsa, buni ham 800 dollarga olamiz. Birato'la 12000 dollar. 1000 dollar ovoring aka shundan. 11800. Ha. Uni o'zimiz varaqaga kirib Mayli. 1000 dollar. Avtogol. Bu safar avtogol. Hisob. Kam Bu bo'lmay. safar avtogol. Bu Cobalt'imiz 2023-yil ishlab chiqarilgan. Buni ham kraskasi bitta orqa krilosida bu bor. demaysiz mumkin. Ha. O'zi ham gol olyapti. Buni necha pulga chiqarib berasiz? Bunisi bo'ladigan bo'lsa, ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa, bunisini o'zi 2400 Akalar 50 ming yurgan aka. 2400 ga chiqyapti. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa 2000 ga chiqarib beraymi? Chiqarib berang. Chiqarib bera olmay qolibsizmi, demaysizmi? Siz hali sportsmenlarga bermaysizmi ish qilib, nalik nasiya qilib, yutganiga musobaqasiga hali nima? Yutganiga hali. Ha unda u meni aralashtirmayki, unda haliginaqa urinimiz pastga tushib ketib qoladi. Nimaga? Yo'q, nima? Hali chempion bo'lgan ukamizga kim edi? Hoji. Hay, o'zining nomiga kreditga mashina olib chiqib bergan ekan. Bitta mashina bo'rish, uni demaymiz, buni demaymiz deb. Ha. Esladingizmi? Akamiz aytyapsiz, Rahmonal akani aytyapsiz. Ha, uni o'rniga kelaversin. Bittanda Spark berib yuboramiz. Unaqa sportsmenlarga. Addushiga ham bera olamiz. Aka, ha nima qilasiz u sportsmenlarni alg'o qilib, hammasini u yoqqa, bu yoqqa qilib, hammasi o'zi aytadi, bitta chiqadi deydi, hammasini enasini ko'rsatadi deydi. Shu ahvol. Hech qanaqa akalar, sportsmenlar o'zimiznikilar. Hech qanaqa ahvolish yo'q. Bezabiyda. Bu bitta chiqar ekan, boshqa gap yo'q. To'g'ri, Sulton. Qani bismillah. Nursultonga ham salom aytib qo'ying, Nursultonga. Nursulton ukam, kam bo'lasiz. Nursulton do'stim. Orqangizda bes Andijon turibdi deying. Siz rosa ko'pchilik muxlisizmi, ukajon? Dadadadan, radadadan qilmasiz, enasini ko'rsatmasiz. Hisob pas ukajon. Libor raqibni yo'ldan sizga lob kelish kerak emas. Ha. O'zi siz ko'rdinglar, biz duodamiz. Oyoq qo'l ishlamay qolyapti. Anjolida u. Ishlamay qolishni uyga tursin, uyushtirib qo'ying-ki. Bo'pti, bunisi 2000. bo'ladigan bo'lsa, bo'ladigan 2000 ga turib ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa, Nursulton mana bunaqa joylari bitta halqa bonus siz uchun ukajon 500 dollar bonus oldik. 1500 dollarga nomiga to'mir pasport hamma yo'q ichida ketdi. Kam bo'lmay aka. 2050 ming yurgan 2023-yil ishlab chiqarilgan. 2400 ga chiqadigan mashinamiz 23-yilda hozir 1500 dollarga nomiga nomer pasport xalq uchun ketdi. Bunisi 2021-22 65-63 ming yurgan. Bunisi 65 ming yurgan. Kraskasi yo'q, 21-22 toza kraskasi yo'q. Gaz ham yo'q, gaz teshigi ham yo'q. Shuning uchun ham yurgani kamroq. Necha pulga qilib Gaz beramiz? hali gaz qo'yilmagan deydigan ko'pchilik so'rayotgan ukalar, gaz qo'yilmagandan nima qilib qo'yganmiz ekan. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa 11,5 ming dollarga generalnisi ham bank transporti ham onasiga 100 dollar ham chiqarib bermagan. 11 mingga. 11 mingami? Ha, 11 mingga. Hozirgi narsalarda 11 mingga. Ha, hamma yo'q ichida 11 mingga. Hisob 11 ming dollarga onasiga ham 100 dollar, undan tashqari generalni qiladigan generalni o'tkazib olaman deydigan notarsini mendan o'tkazib berish ham meni. Kam bo'lmay. Qo'rqin bo'yki, Alloh rozi bo'lsin. 2018-yil ishlab chiqarilgan bu avtomat korobka. Ertaga bo'ladigan bo'lsa bunimizni avtomat korobka. Yurgani ham 280 ming yurgan ekan, avtomat korobka. Akalar mana ko'rib olinglar, 2018 avtomat korobka. Mashina juda go'zal holatda. Mana shu mashinani men 2,5 ming dollarga oddiy bankdan chiqarib beraman. 2,5 ming dollarga. 21% bankdan chiqarib Xo'p, beriladi. 2,5 mingga общий summasi necha pul? Общий summasini 10.800 ga deyapsiz, ertaga kunga bo'ladigan 9.800 ga qilib beradi. Ha, qimmat u, jon aka. Kelishtirib 300 dollar, 500 dollar demaymiz, bo'lmayapti. Bu yerda 1000 dollar o'tib. Demaymiz, kerak emas. Andijonchasiga gapiring. Andijonchasiga bo'ladigan bo'lsa, unda 8.800 ga. 8,5 mingga 2. Eshiting, 8,5 mingga bank transporti ham, generallisi ham ichida 2,5 ming bilan chiqarib beramiz. Hamma yo'q ichida. Ha, 6 ming dollar kredit olamiz. Bu safar ham avtogol oldi akalar. Like bosmagan o'g'il bola emas. Siz aslida like edi. Ketdi Ertaga aka. kunga bo'ladigan 8,5 ming dollarga hamma yo'q ichida bo'lib ketdi. Xo'p, 2,5 ming bilan kelaveringlar. Hamma ayting avtomatligini emas. Avtomat. Bunisi 2019-yil ishlab chiqarilgan. Kraskasi orqa krilosi bilan eshigida bormidi? Bitta eshikdan, kriladamiz bor edi shekilli. Bunisini akalar ertaga kunga bo'lsa 10,5 mingga qilib beramiz aka. Ertaga kunga bo'ladiganini aytib
$10.100. 10 mingga qilib beramiz 10 ertaga mingga? kunga. Yetordi. Generalisi ham bank Ho'p. transporti ham ichida. hesab. Bu akalar 2012 ishlab chiqarilgan hammanglar bilasizlar bu mashinani narxlarini tushirib yubordik. Bu mashinani birovga sotuvdik, chorniyda chiqib qoldi. Mana generalliklari ham bo'luvdi. U odamga kredit bermaydi ekan. To'ppa-to'g'ri. Akalar kelishdan oldin o'zinglar bir qator o'ylanib kelinglar. Haligi kreditinglar bo'lsa aytinglar kelin menga. Oldindan Pulga 100 tushib dollar qolmanglar tushib bekardan. qolmanglar, To'ppa-to'g'ri. Kreditinglar bo'lsa kreditim bor, to'lamaganman deylar. 5700 ga qo'yib beryapmiz. Bank transporti ham generalisi ham ichida. Rahmat, kam bo'lmang. Bunisi 2017-yil ishlab chiqarilgan Sparkimiz 3-paysi. Kraskasi bir 10-15% bor. 6700 ga. Yurgani 200 ming yurgan. Necha pulga? 6700. Balat 6700 ga aka. Buni 6700 ga. 6,5 mingga deng. Bozordan sal yengilroq. 6,5 mingga. 6300 ga qilib beray aka. 6200 ga qilib bering. 6300 ga. 6200 ga. 6100 ga qilib beray. Hisob generalli ichida ekan 6100 ga akalar Bank ket. transporti ham ichida. Bunisi 2013-yil ishlab chiqarilgan Tashkent motor kraskasi pasti yo'q. $6000 ga bunisi. Yurgani 175 ming yurgan. 6000 ga generalisi bank transporti ham yo'q ichida. Balat aka. Ayting. 5700 ga qilib bering. $5600 ga ham yo'q ichida. 5,5 ga qilib bering. Hisob. Hisob. 5,5. Bunisi 2012-yil ishlab chiqarilgan 3-paysi juda chiroyli holatda ekan, go'zal. O'ta go'zal holatda. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa buni 5200 ga qilib beraymi? 5200 ga qilib berang. Qilib beraymi? Qilib bering. Qilib berolmay qolibman. Ha. Shunaqa joylarga akalar to'xtatmaymiz. Endi undan qoladigan bo'lsa 5200 emas akalar. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa $4800 ga qilib beramiz. 4700 ga. $4600. Xo'p, 4600 ga bank transporti ham generallisi ham ichida 1,5 ming bilan chiqadi. Uni qoladigan 1,5 ming bilan chiqadi, ketdi. 4300 ga tushib ketib qolyapti. Mayli, 1,5 ming bilan Bu chiqadi. safar ham avtogol ekan, Ho'p. bank to'xtatmaymiz akalar. Bunisi 2021-yil 3 yil krediti bor aka, 3 yil 3 million so'm. 3 milliondan to'laysiz aka, 4000 dollarga beramiz bo'ladigani. Yangi o'zi 19 minglik mashinada bu aka. Hisob. Hisob. Akalar Damas so'raganlarga mana Damasimiz 4 ta. 24 ga 25 30 ming yurgan, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa $7800 generalisi ichida. Kam bo'lmaydi. 1,5 mingga Anor bankdan ham chiqadi. Yaqin ham aytib o'taylik. Pasport hamma yo'q ichida. Bunisi 2022-yil ishlab chiqarilgan, yurgani 170 ming, kraskasi top toza. $1400 ga chiqadi bu ham. Buni $6900 ga qo'ydi, ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa $6700 ga. 6,5 mingga qilib bering aka. 6400 ga qilib beraman. Hisob, rahmat, kam Hamma yo'q bo'lmaydi. ichida bo'lyapti. Kam bo'lmaydi. Bunisi 2017-yil ishlab chiqarilgan, kraskasi bir tomonida petnolari bor ekan. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa buni $5500 ga. $5300 ga. Endi 5300 Ha. ga bo'lyapti. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa 51 ga qilib beramiz. Xo'p, 5000 ga qilib berar ekan aka. Eshitdinglar akalar, ketdi mana bugungi 5000 obzor ha, 5000 Yana ga. avtogol 5000 ga kimga qiziq Ho'p. bo'ladigan bo'lsa 17-yil. Bu ikki Sparklarni 2,5 mingdan qo'yganmiz. Hali ham qaytganimizda 2,5 mingga generalli ichida ikkovi ham. 2,5 dan generalli ichida. Ikkalasi ham 2,5. Narigi 2012-yil ishlab chiqarilgan 3300 ga qo'yib beramiz. 3600 deydi. Ha, bunisi mana akalar 500. 500 nomerlari bilan 2025, 24 ga 25. Juda go'zal holatda. Mashina mashinani aka menchi $1300 ga chiqarib beraman. Ha, общий summasi 7800 ga qilib beraman. 77 ga qilib bering. 76 ga qilib. Hisob 76 ga, Ha, narigindan bak. 76. Nomerlar. Bir tomchi ham kraskasi yo'q akalar. Bunisi bo'ladigan bo'lsa, ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa 2014-yil muqaddam sudlanmagan 30 va Chevrolet Tichega chiroyli gaplashadigan deydigan $2000 navarotlari ham bor ekan. Egasini aytishi bo'yicha yomon ham tayyorlangan ekan, mashina oq qor tagida shamolda bor, bo'ronda. O'zi kraskasi bo'lmagan ekan, Ha. prosta chiroyli qilish uchun. Kraska nima qiladi? Ha, Uyga kraska qilib ha. o'tiribdi joniki. Chiroyli gaplashadigan. Hop, akajon. Hop. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa $5500 generalisi ichida deyapman. 4,5 mingga qo'yib berdik. Yo'q aka, uni 4,5 ming, 4400 ga qo'yamiz ertaga. Ketdimi? 4,5 ga qo'ymadi. Mayli 4,5 mingga. Hisob bo'lmasa $4400 ga qo'yib berdik uka, hamma yo'q ichida qilib beryapti. Hisob, kam Hisob. bo'ldi. Bunisi bo'ladigan bo'lsa $4800, $4,500, $4000 ga generalisi ham bank transporti ham ichida. Kam bo'lmaydi. Bunisi bo'ladigan bo'lsa $4300 ga qo'yganmiz, ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa buni ham portlatib ketaveramiz, $3500 ga qilib yubordim mana. 3500 ga $1000 bilan keldi, hamma yo'q ichida. 3500 ga tushundingizmi? 3500 ishtimasi yo'q. Ha? Bunisi endi. To'xtang, mokri deb rosa ko'p. Hozir mashina bitta obzor qilaylik, ne sut keyin buni uramiz. Bo'ldi. 2000 ha. Orada buni qilib ketaveramiz. Bitta undan bitta bundan. Ko'p bu mashinamiz aka. Ha. Shukr, Ha. alhamdulillah. Sizlar uchun akalar har 2018 2019 mi deyken bu? Ha, 19-yil. 2019 ishlab chiqarilgan avtomat korobka juda go'zal holatda. Avtomat akalar. Nexus so'raganlarga, mo'qaranglar aka, Nexuslarni 18 ta Nexus bor aka, avtomat ekan aka. Aka arzon qo'yaylik aka, foyda qilmasa ham mayli.
xalq mazaqsa Ha. ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa, hali 84 ga qo'ygan ekanmiz. yo'q. Ha. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa 82 ga qilib beraman. 8000 dollarga general ichida qo'yaylik, ma'lum bugun. Xo'p deyinda meni Unda gapim. bankcha ichi rasotini ham. Unda ziyon kirib ketamiz. Mayli bitta qilaylik. Hisob ket. Avtogol bo'lsa Hisob. Shunchadan beri Hisob. Bo'ldirolmay qolibmizmi deydigan joylar ekan. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa Ertaga o'qituvchilar kunimi? 8000 dollarga ustozlar kuni bilan tabriklaymiz akalar. Avtomat korobka o'qituvchi opa aka singillarim bemalol 8000 ga? 8000 dollarga bank. Bitta gap aytaymi aka? Bilyapman ziyon. Necha marta o'zi mana muxlislar ham aytyapti. Xudo turibdi deb o'rgan joylaringizni ham bilishyapti. Ashnaqa ziyonni aytib o'rgan joylaringizni ham bilishib turibdi. Hammamiz like pastikalar to'xtatdik. Inshaalloh ziyon bo'lsa ham to'g'ri ziyon yonma-yon yuradi hamisha. Ha, ustozlar kuni ekan. Aka, mana shu ustozlar kuni bo'lsa, mayli hammani ustozlar o'qitgan, tarbiyalagan, 1-sinf, 0-sinfga borganda, ha. Mokriy Mati so'rayotgan aka-ukalar 2009. Ha, 2009 puli ham 2900, 2800 ga generalist bank rasoti hamma yo'q ichida to'rtta balon, hadovoy, motor, korobka o'ta go'zal. Ertaga aka, hali hammani yoshligidan tarbiyalagan o'qituvchilar kuni ekan aka. Mana shu mashinani bitta bonus qilamiz aka. Xo'p, bitta mashinani bonus qilamiz. Hozir Yo, bitta bonus qilamiz aka. Xo'p, ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa 2500 dollarga hamma rasotini ichida qilib. Yo, yana ham bonus qilamiz. 2400 dollarga. Yana ham bonus qilamiz. 2300 dollarga qilib beraman. Yo. Achchiq qilmang aka. 2200 dollarga qilib bering aka. 2100 dollarga qilib beraman. 2000 ga qilib bering aka. 2000 dollarga bank rasoti ham generalist ham ichida qilib beraman. Ertaga muallimlar kuni bo'ladigan bo'lsa, ertaga kuninglar bilan hammalarni tabriklayman. Eng qiziqarlisi tezda shoshilib kelaveraman. Bitta gap aytaymi? 2000 dollarga hamma yo'q ichidami? Bitta ish ham aytaman aka. Yo'q demasangiz. 1700 dollarga naq 17 ta markazga shunday mashinani berib yuboramiz. Nima dedingiz? Hisobga haliginaqa nima deydi? Akalar, erkak kishining lavzi uzilguncha shayton o'yini uzilib. Akalar, bankman qilmay 1700 bilan kelsanglar, 1700 bilan kelsanglar shunday uchirtirib oldinglarga hisob beramiz mashinani. Motorlari qilingan, to'rov baloni yangi. Aka, yarimtaga yuradi, yurgizib qo'ying aka. Bir xilga odam yurmaydi deb. Mana ichlarini ko'rsatib qo'y, salonlarni qaranglar. Aka, juda приятный inson. Ha. Akalar, 1700 dollar naqd pulman. Agar bugun karta qilsanglar bonusga to'rov balonlari yangi mana. Mashina juda go'zal holatda. Endi yana bitta portlatib beraymi? Ha. Vakansamni portlatishga ertaga muallimlar kuniga. Ertaga kunga bo'ladigan 4300 dollarga mana ikki raskasi petnosi bor 2000 bu odam ham 18-yil deydigan Nexus 2 ekan, lyuks kondisioner ekan, bo'lib ham qiziqarli zerikarli emas, mashina o'ta go'zal holatda. Petnosi bor, xolasa 4300 dollarga. Kimga qiziq akalar? Kimga qiziq oladigan bo'lsa, ertaga kunga muallimlar kuniga nima deysiz-ku? Baland 4300. Ayting, gapiring, gapira olasiz. 3800 ga. Bo'lar ekan, dadil 500 dollar ovorsidan bo'lyapti. 500 ovor. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa, men 3600 dollarga qilib beraman shuniki. Ha? Ha, 3600 dollarga generalist bank transport hamma yo'q ichida. Az demay unaqa. Dadadadan qilamiz, boshqacha gap yo'q. Aka, bo'pti, bunday qilamiz aka. 1000 dollardan chiqqan mana shu mashinangiz 1000 dollarga yugurib oldi chiqib o'tirib. Dokumentlari ichida hamma yo'q ichida chiqadi. Hamma yo'q qilib beraymi? Xo'p, 3300 ga qilib berasiz bo'lmasa aka. Ertaga muallim. Ha. 3300 bundan ham mashina uvada texnik. Xullas kalom 1000 dollar olib kelsa minib ketaveradi aka. Tayyor u bu. Tayyor kreditlari ham bor. Hisob uni qo'ladigan bo'lsa 3300 dollarga Matiz'ni puliga mana shu toza akalar petnosi bor. Hamma yo'q ichida. Lyuks kondisionerlar ham. Kondisioner ham ishlaydi. 2009-yil ishlab chiqarilgan. 2009-yil ishlab chiqarilgan lyuks kondisioner Dons juda go'zal holatda. Keling, bu Nexus'ni ham qilib qo'yamiz endi bir yo'li. Bunisi 2014. 14-mi? Ha. 2014-yilda ishlab chiqarilgan ekan, mashinamiz o'ta go'zal holatda. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bunisini 5700 dollarga generalist ishlab beramiz. 5700 ga, 5000 ga ham deng. Yo'q, 5000 o'zi jicha farq qilyapti. Xo'p, tushirib. Bo'ladigan bo'lsa 4800 dollarga qilib beramiz. 4.5 ga nima deysiz? 4300 ga nima deysiz? 4000 ga nima deysiz? 3800 ga nima deysiz-ku? Yo'q, 3800 ga hech nima demadim. Ziyonmaysiz. To'laysiz ham egasiga. To'layman, to'layman. Xalq mazza qilsa bo'ldi. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa 3800 ga eshitmas-ku. Hammaga omad, sog' bo'linglar. 800 dan chiqadi uni bo'lsa. 800 ga chiqarib beraman. Ha, akalar ko'rdinglarmi? Akam qizib qoldi. Nimaga? Meni deyapti, aytayapti hozir. Meni o'qituvchilar meni 0-sinfga borganda o'qitgan, tarbiyalagan. Sen degan nima degan bilasizmi? Sen haligina qorovullikka ham ishga olmaysiz deganingiz ashuncha sizlar uchun ustozlar sizlar uchun qorovullikka ham olmaydi deganinglar uchun mana shunaqa sharoitda ko'pchilikka xizmatini qila olyapmanmi? Endi dars qilaman, shuning uchun ham
Sizlarning ham xizmatinglar birato'la. Bo'pti aka. Bizni ham qo'limizga qalam ushlatgan o'qituvchilarimizga, otasiga, onasiga ming rahmat. Agar tirik bo'lsa, tirigu, meni o'qitgan o'qituvchim tirik. Ilohim 100 yoshlarning yuzini ko'rib yursin. Bola chaqasi nevarachisi. Sizniki ham shunday bo'lsin, ha? Ha, tagi shunday, to'ppa. Qachon hamma o'qituvchilar. Meni yuzga kirganimni ko'rib yuribsiz. Ustozlarga addushi prosta hazillashib qo'yamiz. Shunaqaligina bizni ham yaxshi matematika olsin, yaxshi odam bo'lsin degan fikrda gapirgan, qorovlan bo'lmaysan deb, lekin Xudoga shukr ko'p. Rahmat, ular hazil u. 2020-yil ishlab chiqargan umuman kraskasi yo'q. 130 ming yurgan Nestyuchimiz ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa, ustozlar uchun 82 ga qo'yib beramiz. Malades, qo'y. 88 lik narsani 82 ga. Xo'p. Endi hamma yo'q, ichida Ha, aka, bunisi ham xuddi shunaqa 2018-yil ishlab chiqarilgan kraskasi 10% ham chiqmaydi. Ertaga kunga bo'lsa 78 ga qo'yib beramiz. 78 Ha. 77 ga qo'yib beramiz. Hisob 77 ga generalisi ham bank rasoti ham ichida. Gap bo'lishi. Kam bo'lmay aka. Mana Nestyuchlar. Bitta haligina. Nestyuchlar narxini tushishini qarang. Yaxshi, Nestykini puliga olib ketyapti. Kam bo'lmay. Bunisi 2020-yil ishlab chiqarilgan 70 ming yurgan. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa akam buni 88 ga qo'yuvdi. Ertaga 200 so'mga boramiz. Ovoram 200. Ha. 300 so'm olib 85 Xo'p, ga. 85 ga hamma yo'q ichida. Hamma yo'q ichida. Kam bo'lmay. Bunisi bo'ladigan bo'lsa 23-yil ishlab chiqarilgan 50 mingmi? 50 ming yurgan, kraska umuman yo'q. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa 10.200 ga qo'yganmiz, 10.100 ga qilib beramiz. Handovkan ruxsat. 10 mingga qilib beramiz, ha? Ruxsatnomalar. Ha. Ertaga kunga bo'ladigan bu 10.800 yo'q, qani? 10 mingga qilib beraylik, mana shuni hech nimasi yo'q 10 mingga. Hech nimasi yo'q. 10 mingga. Hech nimasi yo'q, akalar 10 ming dollarga. Akalar, nobodi naqd pulinglar bo'lmasa, sharoitinglar yo'q bo'lsa 1400 ming kelsanglar ham nominglarga, nominglarga nomer pasport, 1 oylik to'lovi bilan 2 oydan keyin to'laysiz. Dekabrdan to'laysiz u degan. Bunisi 2019-yil ishlab chiqarilgan ikkinchi paytda Nestyuchimiz. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa 2019 kraskasi kapotida bor, xolos ichiga o'tmagan. 8,5 ming dollarga generalist bank tarafi. To'g'ri 8 mingga hamma yo'q ichida. 7.900 ga. Hisob 7900 ga hamma yo'q ichida. Hamma yo'q. Mo qarang, mo 3 ta qoraymi o'l deganlarni qarang. Qoraymi o'l deydiganlar. Bo'lib ham avtomat korobka, mexanika, avtomat kimga qanaqasi kerak? Tonirovkani Aka, bular 3 ham avtomat. 3 ham avtomat. Tugadim mexanika. Mexanika tugagan, 3 ham avtomat. Akalar, mo qarang, boshidan nima qilaman? 22-yil ishlab chiqarilgan 1 tomchi kraskasi yo'q avtomat, 20-yil ishlab chiqarilgan 1 tomchi kraskasi yo'q avtomat, 2019 ishlab chiqarilgan 1 tomchi kraskasi yo'q avtomat. 160 ming yurgan, 270 ming yurgan. Ha, bunisi 100 mingga yaqin yurgan. 27 ming yurgan mana unisi shekilli. Yo'q, 27 ming yurgani yo'q. Akajonim, bir chekidan ayting narxlarni, bir chekidan ayting. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa 10.800 dollarga mashinasini qilib bera olamiz. Bo'ladigani hech nimasi yo'q. Xo'p. Akalar 1800, 1700 bilan nominglarga nomer pasport hamma yo'q ichida chiqadi. Bir tomchi ham kraskasi yo'q. Bo'ladigan bo'lsa bunisini 10.500 dollarga qilib beramiz. 10 ming ham deng aka. 10 ming ham. Ha, 10 mingga qilib Ha, beramiz. so'rayman. 9.900 ga. 9.5 ga qilib bering aka. 9.400 ga qilib beraymi-ku? 9300 ga qilib berasizmi oxiri? Unda generalisi ham bank rasoti ham onasiga ham 100 dollar. Akalar tushib ketdi narxlar. Yomon tushib ketdi. Bunisinichi 20 ni. Buni 20 ni. Malibu, tonirovka hamma yo'q ruxsati bor aka. Ha, hali navorot, favorot, oborotigacha bor. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa. Bunisini akalar yangiroq qilib beramiz. Mana puliga 10.800 dollar to'lab bera olamiz. Necha pul? 10.800 ga. Yo'q. 10 mingga deng aka. Yo'q, qadam unda mana qolib ketyapti. Keling aka, tezlashaylik, shom bo'lyapti. 800 ga. 9700 ga qilib berasiz. 9600 ga qilib beramiz. 9.5 ham deng aka. 9400 dollar ham. 9400 ga hamma yo'q ichida. Xo'p. Ketaverdi akalar. Narxlar tushishini ko'rdingizmi? Nomerlarga e'tibor beringlar, nomerlarga akalar. Nomerlarga. Bunisi mana 556-yil 2019 ishlab chiqargan 1 tomchi kraskasi yo'q, 190 ming yurgan 3-paytda navorot, savorotlari ham bor, hamma yo'g'i bor. Juda go'zal holatda 6 oyga nasiga ham beraveramiz buni aka. Nasiga ham kelishaveramiz. Mashinani eminni beraveramiz. 5 ming dollar puli bor odam. Xo'p. Kelishaveramiz, bemalol, muammosi yo'q. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa bu mashinamizni 13,5 ming dollar qo'ydi. Ertaga kunga bo'ladigan 11 mingga qilib beramiz. Srozi? Ha. Avtogol yomoni bo'ldi. Akalar 11 ming dollar emas, endi 10.800 dollar qilib. Kam bo'lmay aka, ketdi. Mashina qolgan. Bash Cobaltni ham o'tkazdingmi? Vo, mana вообще go'zal spa. Hali 243 so'rayotganlarga motorlargacha qilib qo'ydik. Korobka so'rayotganlarga. Avtomat korobka-da. O, молодец. O, avtomat. So'rayotgandik qizlar.
Avtomat. Keyingilar ham haligini avtomat korobka so'ralayotganga hozir dehqondan to'g'ri primoy keldi. Hozir bitta moykasi bilan mashina go'zallashadi. Bo'lib mana bunaqa led qimmat anaqa navorot favorotlargacha bor ekan. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa 5800 dollarga generalist bank transporti ichida bo'lyapti. Kamichi? Kamini siz aytasiz-ku. 5000 ham deng aka. 5000 ga. 5000 ga qo'yib beramiz aka. Hisob 5000 ga qo'yib beramiz, hech nima yo'q. Keling, ma'lum Hisob. keling, ma'lum. Nega? Juda arzon. Ha, zo'r ashunday. Juda arzon mashina qo'yib beraman. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa Sparklarni ichida portlatib beradiganini qo'yib beraman. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa 5000. Oldinlarni ham oching demas mashina. 5100 dollarga general. Aka, bu to'xtang, bitta ishlarini ham ko'rsating. Akalar, hali birovga indamay ko'ringlar, juda asal mashina ekan. Tezda zakolat tashlab, tezda olinglar, ertaga rahmat aytasiz mana shu mashinani. Ha, mana mashinani Emini 648 001 ga qilsanglar, men o'zim olaman mana shu mashina. Aka, partiyali mashinani akalar. Birovga indamen deydi-yu. O'ta go'zal ekan-a. O'ta go'zal. Akalar o'ta go'zal 2010 yil ekan. 5100 dollarga generalistni ichida qilib beryapman. To'g'ri, aka. Unaqa qilmaymiz aka. 4700 ga qilib beramiz. Bank transporti ham general. Bo'pti, maqsad. 4600 dollarga qilib beramiz. Xo'p, aka, men qarang, 4,5 mingga qilib beramiz. 4400 dollarga. Yo'q, 4,5 ga bo'ldi. 4400 ga qilib beramiz. Generalist ichida 4,5 ga. Hisob unda. Xo'p. 4,5 ga generalist ichida eshitturinglar aka. Eshitturinglar, bitta bonus. Agar o'qituvchi opam bo'lsa, haqiqat o'qituvchisi 100 dollar qo'liga ham beraman. Mashinani aka 4500 juda go'zal. Eshitiring endi, uni qoladigan bo'lsa 100 dollar beradigan bo'lsa 4400 ga tushyapti, generalniksiz 4300 ga. Mayli, mayli. Qadam mayli bo'ladi. Mayli, hisob. Aka sotildi, bo'ldi. Bu g'oz tarqalab tashlaydi bunga. Qani, tezlashamiz. Javob tashlaydi. Maza qilsan. Aka mashina zo'r bo'lmasa, yo'l kirasiga ham qo'shib beraman. Matizni puli. Matizdan emas, bitta. Bo'ldi. Bunisi aka 2015-yil ishlab chiqarilgan top-toza kraskasi 200 ming yurgan Cobalt'imiz. Hech kim to'smaydigan mashina o'ta go'zal holatda. Kelsanglar o'zingizlarga aytib beraman, nima uchun to'smashini, sababi borligini shuncha aytib beraman. Hech kim to'smaydi. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa buni 8800 ga qo'ydim. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa endi buni 8000 dollarlik generalist bank transport. Yo'q, yana tushiramiz. Aka hech nimasi yo'q, 7,5 ming dollarga qo'yib beramiz. Hech nimasi yo'q. Ha, 7,5 ming. Pul olsin, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa like patsiya. Naboda. Picha yo'lini qilib bersang 6 soatini qilib bersiz mumkin. 7800 ga ham naqd pulga bermaganman. Ketdi aka. Bunisi 2019-yil ishlab chiqarilgan kraska umumiy 3-paysi 270 ming yurgan. Navorot pavorotlar. Hamma yo'qi bor aka. Diskalari ham o'zi 700 dollarlik diskalar ekan. ekan. Kunga bo'ladigan bo'lsa bunisini 10300 dollarga generalist bank transporti ichida qilib beryapti. Tushib beravering aka. Tushun. 10000 dollarga qilib beryapti. Yana tushun aka. 9800 dollarga. 9,5 mingga qilib bering aka. 9,5 ming olsa generalist bilan bank transporti ham ichida Xo'p, qilib kam bo'lmay aka. Boshqa narsa yo'q, aytib ber. Bu aytib ketyapmiz akalar, boshqa narsa yo'q degandan keyin boshqa narsa bu so'ralmaydi. kam bo'lmay. Bunisi 2021-yil ishlab chiqarilgan 70 ming yurgan 3-paysi jentramiz. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa 12200 dollarga qilib beramiz. 1200 dollar bilan chiqarib beramiz. Yo'q, 12000 dollarga qilib beramiz. Xo'p, 1200 bilan chiqarib beramiz. Hamma yo'q ichida. Xo'p, kam bo'lmay. Nomiga nomer tepasi, ash 1200 ichida nomiga nomer tepasi bilan hamma yo'q. Hamma yo'q. Qonni ochib ketsa-chi? Ha, ovqatini ham beramiz. ham ichida. Kam bo'lmay. Hisob. Bunisi 2020-yil ishlab chiqarilgan 110 ming yurgan kraskasi orqa kapotda petnosi bor. 110 emas, buni yurgani Hoji aka nechida? 90 midi? 90. 90 ming yurganmi? Aha. Tushdimi? Ha. Tushdi. 90 yurgan. Ha. Bunisi bo'ladigan bo'lsa, ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa, hammasini 13800 dollardan sotdik, buni 12800 ga qilib. Ya, вообще qimmat u. 20-yil 12800. 20 bu qanaqa? 20 bu. 20 yutganim bildirib. Ha. O balat 11,5 ga qilib beramiz. Bo'ladiganini qo'yamiz dedi-ku, kelishdik-ku siz bilan. Bu ziyon ancha bo'lib ketyapti-yu. Mayli. Uni qoladigan bo'lsa onaxonga ham 100 dollar beramiz endi, o'zidan ko'ring. Generalist ham bank transporti ham. Bu degan 500-400 dollar rasxodga chiqib. Kam bo'lmang. Yo'q, maza qilsin, xalq maza qilsin. Bu bunisi 600 ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa 11,5 ming dollardan 10500 ga tushgan, ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa endi 9500 dollarga hech nimasi yo'q ekan. Yo'q. 9500 dollarga olib sotdi ham, nomer pasporti ham, bank rasxodi ham bizdan aka. Aka, hali ertaman kelib 100 dollar. Shunga yarasha portlat. To'xta, hali ertaman 100 dollar talashdi-yu. Shular kelsin beramiz aka. Shu ukamni ham mana ko'rayotgan bo'lsanglar 11,5 dan 10,5 ga tushirdim. 10,5 dan 9,5 ga tushirdim desam, endi o'tkazib berish, nomer pasport hamma yo'q ichidami? Bank rasxodi ham. Voy malades. 750 dollar rasxod kirib ketdi akalar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, like bosishdan to'xtatmay turamiz. Haliginaqa nima deydi? Yor-yorga chiqmasa ham zvezda qilib yuboring deydigan ukalarim bor, bitta olib qo'yasizmi? Yo'q.
Yor-yorga chiqmas. 430 X 494 M art partiyali mashinamiz He, sotildi. sotildi. Aka turibdi mashinangiz mana. Aka aytib deb o'tib ketyapsiz. $600 sotildi Qo'rg'on Ha. tepaga. Unisini aytib ketaylik. $600 2019 ha. aytib ketaylik. $600 akalar nomer, pasport hamma yo'q ichida 2 oylik to'lovini ham to'lab berilyapti. 1 oylik, Bir oylikmi? ikkinchi oydan to'laydi. Ha, 1 oyligini Ha, ham to'lab. oktyabr to'lab beramiz, noyabrdan to'laydi. Hisob. $600 nomer, pasportga ham pul emas akalar. Bunisi bo'ladigan bo'lsa, ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa bu onaxonning nomida. Yo'q, mana $600 olayotganga to'lamaymiz. Aytib qo'y, yana ertaga noto'g'ri o'ylab olmasin. O qolganlariga to'lab Bu beramiz. 1 oylik to'lab. Ha. Bu o'zi $600 ga chiqyapti-yu. Ya, Bunisi 2018-yil ishlab chiqarilgan ikkita eshigida kraskasi bor. Juda go'zal holatda. $10.300 ga generalisi bank transport hamma yo'q ichida qilib bergan. $10.000 ga ham deng. $10.000 gami? Ha. $9.900 ga ham deng bo'lmasa? $9.800 gachi. $9.800 ga bu ya'ni tushib ketadi. 9.000 bo'pti. Mendan ham bo'lsin 9.700. 9.600. To'xtadi. Boshqa gap. Yo, yana tushing. Yo, bo'ldi. 100 so'm tushing aka. 9.5 ga hisob. 9.5 ga hamma yo'q ichida. Bank rasxod generalli hamma yo'q ichida. Xalq tomonidan to'xtamasdan to'lashib, tortishib mashina qilib turibdi. Kam bo'lmay, Alloh rozi bo'lsin. Xalq xizmatida bola to'xtamayapti. Kechasi ham uxlamaydi, kunduzi ham uxlamaydi. Tinmasdan sizlarga xizmat Bitta gap aytaymi? Aka, men sizni tomirlari chiqib ketayotgan yerlarini men xalqqa gapirib beraman. Tillab pishib ketdingiz aka. Bitta olovni yaxshi vorsin hammasi akalar. Bittadan qizartirib, to'xtatmasdan patskalarda, hoji akalar, yoshinglar katta. Bitta aytib deb yomon narsani tanishtirmayapsiz. Bosh bolamning sportda yashiyo deb bosning. Nevaralarga unga bunga aysanglar ham bostirib patskalarni bitta portlatib beringlar. Juda ham bugun portlaydi aka. Kommentariy yozganlar qo'li dard ko'rmasin. 100 yoshlar yuzini ko'rsin. Ota-onasi hisob uni qo'ladiganimiz 9.5 mingga bank transporti ham, generatsiya ham, onaxon kelsa, onaxonga ham $100 bermagan o'g'il bola emas mashina mashinadan. Gapirildi, gap yo'q. Hisob. Ketdi. Bunisi mana bitta mashinamiz qoldi. 2284-yilda ishlab chiqarilgan deb aytaman-da endi. 2018-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Bitta kapotida kraskasi bor. To'g'ri. Ikkinchi paytda Gentramiz juda go'zal holatda. Ertaga kunga bo'ladigan bo'lsa, akam bilan kelishayotib $9.000 ga qo'yib beramiz shu mashinani. Bo'ladigani. Mayli, 9.000 ga qo'yib beramiz. $9.000 ga hechtimasi yo'q, aka unda. Hechtimasi yo'q. Alloh rozi bo'lsin aka. Akalar mashina o'zidan avtogol. Sirasi 9.000 ga qo'yib qo'ydi, o'zi 10.5 minglik narsa edi. Ertaga kunga sekin tushadigan narsa bitta 9 ga varasaga o'zimiz varasaga qo'l urib yubordi. Mayli, unisi xalqqa maza qilsa bo'ldi. Ertaga kunga bo'ladigan Hojimon svetini o'chirib qo'yakimdan o'tirib qolmasin. 90 525 45 93 160 99 99 90 648 0001 91 193 0001 99 273 0001 raqamlariga murojaat qilinadi. Ertaga kunga Xudo xolasa mashinalarda o'qituvchilar, ustozlar, muallimlar deydimi shunaqa ustozlar kuni bilan Abdushira sizlar uchun ham ustozlarni ham bitta tabriklab o'tib ketyapmiz. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ustozlar keladigan bo'lsa, mashinalarni tanlab olishga haqqi bor. Xohlagan ustasiga harib qolmagan, harib doskada qolgan deyilyapti. Xohlagan ustaga olib chiqib 10 ta emas 30 ta ustaga tekshirtirib olishga haqqi bor. Aynigan kuygani yo'q. Onaxon bolalar onaxon bilan keladigan bo'lsa $100 dan rosa kamdan berilyapti. Hech kim atkazib onaxon keldim, atkaz berilyapti akalar. Ertaga kunga ko'rishguncha hammaga omad sog' bo'linglar. Hammanglarga rahmat. 3D xizmatlarimiz bor. Unisini aytmayapmiz. Jiguli 06 07 qanaqadir mol qo'y gasht olishadigan kuchi bo'lsa ham olaveramiz. Hammaga omad sog' bo'ling. Kam bo'lmang aka. Alloh rozi bo'lsin.